O'zbekiston tibbiyot tizimi haqida gapiradigan bo'lsak, koronavirus pandemiyasi ham kamchiliklar yetarlicha edi. Ya'ni tibbiy asbob-uskunalar, medikamentlar, dori vositalarining yetishmovchiligi yaqqol kuzatilardi. Endi men ishlab yurgan vaqtda, O'zbekistonda bo'lgan vaqtimda tez yordam brigadalarida zarur dori vositalarining yetishmasligi, qo'l qoplanib yetishmasligi kuzatish mumkin. Yana bir narsani hisobga olish kerak, O'zbekistonda kadrlar yetishmovchiligi mavjud, asosan infeksionistlar judayam kam va o'z vaqt oxirgi 2-3 yil ichida o'zbekistonlik vrachlar ko'pchilik qismi chet elga ishlash uchun chiqib ketgan. Buning sabablari judayam ko'p: vrachlarni oyligini kamligi va vrachlarni tibbiyot xodimlarini kasallar va ularning yaqinlari tomonidan kaltaklanish holatlari tez-tez uchrab qolganligi tufayli ko'pchilik haqiqiy bilimga ega vrachlar chet elga ishlash uchun chiqib ketgan va ular aynan mana shu pandemiya vaqtida judayam yordami tegishi mumkin edi O'zbekistonga. Koronavirus pandemiyasi butun jahon miqyosida ham tibbiyotni muhim ekanligini rostdan ko'rsatib berdi. Bugungacha bo'lgan davrda men davlat va jamiyatimizni farajlarga bo'lgan munosabat haqida judayam pessimistik fikrda edim va pandemiya tufayli aslida farajlar judayam muhim va jamiyat hayotida o'z o'rniga ega ekanligini ko'rsatib berdi. Ijtimoiy tarmoqlar orqali judayam ko'p muhokama qilingan bu masala ish haqqining kamligi tufayli bir nechta joyda ishlashga majbur bo'lishyapti vrachlar. Bundan tashqari jamiyatda va amaldorlar oldida vrachlarni qadrsizlanishi oxirgi 2 yil davomida judayam kuchayib ketdi va ommaviy axborot vositalari, internet saytlaridan ko'rish mumkin, bir necha marta o'tgan yil mobaynida vrachlarni kaltaklanishi, fuqarolar tomonidan ularning joniga suiqasd qilish holatlari judayam ko'p uchrab turdi. Bu albatta judayam achinarli holat. Pandemiyadan so'ng xalqimiz, amaldorlarimiz tibbiyot xodimlari qanchadir muhimligini tushunib yetadi, menimcha allaqachon tushunib yetishdi. Shifokor bo'lish uchun 6 yil mobaynida o'qish kerak bo'lsa, 6 yil davomida bir kadrni tayyorlash boshqa gap va 6 yildan so'ng shu kadrni O'zbekistonda ushlab qolish masalasi boshqa gap. Bitta kadrni tayyorlash uchun juda ko'p mablag', vaqt ketadi. Shuning uchun ham menimcha yaxshi bo'lardi O'zbekiston hukumati bitiruvchilarni ish bilan ta'minlanish va yaxshi ish haqi bilan ta'minlanish masalasini ko'rsatdi.